Xorazmda olomon noma'lum erkakni samosud qilmoqda. Videodagi ovozlardan kaltaklanayotgan erkak 8 yoshli qizchani o'g'irlamoqchi bo'lgani anglashiladi. Olomon ishidan bolalarimiz ko'chada yurolmaydigan bo'lib qoldi-ku degan ovoz eshitiladi. Haqorat va tahdidlardan dahshatga tushib dir-dir qaltirayotgan, yuzi qonga belangan erkak aybni bo'yniga olmaydi. 2 nafar ichki ishlar boshqarmasi xodimi g'azablangan aholini tinchlantirishga urinadi. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ko'ra, voqea 14 avgust kuni Urganch shahrida sodir bo'lgan. Gaspolla yurpun Boshqarma matbuot xizmati bayonotida voyaga yetmagan qizga tegajog'lik qilishda gumonlangan 43 yoshli fuqaro 2006-yildan buyon shizofreniya tashxisi bilan ruhiy asab kasalliklar dispanserida hisobda turishi aytiladi. Holat Urganch shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'rganilmoqda. Gumonlanuvchi viloyat ruhiy asab kasalliklar dispanseriga joylashtirildi deyiladi Xorazm ichki ishlar boshqarmasi bayonotida. Shu kunlarda tarmoqlarning o'zbek segmentida muhokama qilinayotgan pedofiliya janjali bilan bog'liq holat faqat shu emas. Toshkentda o'quvchilarni axloqsiz harakatlar qilishga majburlagan maktab psixologi muddatidan oldin ozodlikka chiqarilgan 158-chi maktab psixologi bo'lgan Azad Gasanov o'tgan yili 3-5 sinf o'quvchilarini axloqsiz harakatlar qilishga majburlagan ayblov bilan pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqidan mahrum etilib, 2 yilga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Nemalchi o'z xabar berishcha, 3 oydan so'ng uning jazosi axloq tuzatish ishlariga o'zgartirilgan, may oyida esa u butunlay ozod qilingan. Gasanovga pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqi qaytarilgani haqida ham iddaolar bor. Ammo Toshkent shahri ta'lim boshqarmasi bu xabarni rad etib, Gasanovning hozirda hech qaysi maktabda ishlamayotgani haqida bayonot berdi. Ayni paytda Toshkentdagi uyi podyezdida 16 yoshli qizga tegajog'lik qilgan erkak qilmishi o'tgan hafta Mirzo Ulug'bek tumani sudida shahvoniy shilqimlik va mayda bezorlik deb tasniflangan. Mazkur holat yuzasidan Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan o'tgan yili Jinoyat kodeksining 277-chi moddasi 2-chi qismi bandi bilan bezorlik bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgandi. Ushbu moddaga ko'ra 300 soatdan 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin. Bu holatlar pedofillarga qarshi jazoni kuchaytirish masalasini yana kun tartibiga chiqardi. Mutaxassislar va faollar fikricha, O'zbekistonda voyaga yetmagan bolalarni jinsiy zo'rlaganlik uchun belgilangan jazo o'ta yengil, pedofillarga oliy jazo belgilanishi kerak. Jazoni muqarrar qilish kerak va qattiq qilish kerak jazoni. Afsuski, bu narsa ba'zi bir bilmadim kimligi nima yo'qlayapti bu narsa. Chunki jinoyatchini yonini jinoyatchi oladi. Pedofilni yonini faqat pedofil oladi. Odamga qanaqa fikr keladi, tushunasizmi? Pedofil bu ertaga sani bolangi ham zarar tegadi, boshqalan bolasiga ham bu kelajak avlod haqida gap ketyapsa, ba'zilar yo'q, qanaqadir bu ularni qiziqishida emas. Bo'lmasa haligina odamlar o'zi nimami pedofiliyaga bir aloqador joyi bormi degan savol kelib chiqadi. Bunaqa narsalar jazolanishi kerak. Fransiyadagi Markaziy Osiyoda inson huquqlari tashkiloti rahbari Nadejda Tayeva fikricha O'zbekistonda sud tizimi mustaqil emas, shunday ekan muammoni jazoni kuchaytirish bilangina hal etib bo'lmaydi. Сама судебная система, она должна быть абсолютно независимой от исполнительной власти. Bu yerda avvalo sud tizimining o'zi mustaqil bo'lishi kerak. Sud ijro hokimiyatidan mutlaqo mustaqil bo'lishi kerak. O'zbekistonda unda emas. O'zbekistonda shaxsiy aloqalar ko'p narsani hal qiladi va ijro hokimiyati sud tizimiga ta'sir qiladi. O'zbekiston sud tizimida sudyaning ayblov hukmi qanday bo'lishi haqida tasavvurga ega bo'lgan holda sudga borishi amaliyoti mavjud. Sud tizimi mustaqil emas ekan, jinoyat kodeksini qat'iylashtirish muammoning yagona yechimi bo'la olmaydi. Тут такой комплекс вопросов, и изменить и ужесточить статью в уголовном кодексе это не значит, что будет проблема решена. O'zbekistonda 16 yoshga to'lmagan bolalarni, ayniqsa qizlarni jinsiy aloqaga tovlagan yoki zo'rlagan shaxslarga nisbatan odatda jinoyat kodeksining 128-chi moddasi qo'llaniladi. Mazkur moddada 480 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 1 yildan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilanadi. O'sha harakatlar zo'rlik ishlatib yoki qo'rqitib sodir etilgan bo'lsa, 2 yilgacha axloq tuzatish yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 2 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi.
Shu yil yanvar oyida Toshkentda 12 yashar qizning jinsiy zo'rlanishi va o'ldirilishi ortidan bir guruh faollar pedofillarga qarshi oliy jazo belgilash talabi bilan chiqishgandi. Ba'zilar pedofillarni kastratsiya qilish taklifini ham ilgari surishgandi. O'zbekiston bola ombudsmani Aliya Yunusova bu masalada Senatga murojaat qilganini bildirgan. Shu yilning aprel oyida pedofiliyaga qarshi choralar kuchaytirilishi aytildi. O'zbekistonda ham pedofillarning reyestri yuritilishi, bu reyestrga bolalarni zo'rlagan shaxslar kiritilishi va ularga ta'lim sohasida ishlash taqiqlanishi aytilgandi. Pedofillar reyestrini tashkil etish O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi zimmasiga yuklatilgandi, ammo faollarga ko'ra bu mexanizm kechikyapti. Pedofiliya bilan bog'liq jinoyatlar esa O'zbekistonda kamaygani yo'q. O'zbekiston Oliy sudi ma'lumotiga qaralsa, 2023 yil 6 oyida 16 yoshga to'lmaganlarga nisbatan jinsiy tajovuz bilan bog'liq ishlar uchun 257 nafar shaxslarga nisbatan hukmlar o'qilgan. Bu hozircha huquq tartibot organlariga ma'lum bo'lgan holatlar xolos. Zo'ravonlik pedofiliya statistika bo'lmaydi, ya'niki yana murojaat qilganda ichki ishlarga bo'lishi mumkin, lekin yana bir bor aytaman, hamma murojaat qilmaydi. Bu juda bir uyatli, sharmandali narsa. Ertaga men bolam mana shunaqa qilib ketsa-chi, voy munaqa bo'lsa-chi. O'shaning uchun bu joriy yil aprel oyida Xorazmdagi mehribonlik uyining 3 nafar tarbiyalanuvchisi 10 oy davomida viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i va Yangariq tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i tomonidan zo'rlab kelingani ma'lum bo'ldi. Voyaga yetmagan qizlarni jinsiy aloqaga majburlab kelgan mansabdorlarning sud tomonidan ozodligi cheklanib, qo'yib yuborilgani jamoatchilikni jumbushga keltirdi. Jamoatchilik bosmasida Xorazm viloyati prokuraturasi amaldorlarga nisbatan Xiva sudining 1,5 yillik ozodlikdan cheklash hukmiga protest keltirdi. Jamoatchilikka yaxshi ma'lum, demak, Xorazmlik o'sha haligi pedofiliya jinoyatida ayblangan Xorazm viloyati sobiq adliya boshqarmasi boshlig'i Masharipov favqulodda vaziyatlar boshqarmasini o'sha vakili Kuryazov tomonidan jinoyat sodir etilgani va bu jinoyatlar demak Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudning apellyatsiya sudlov hay'ati ko'rilayotganida apellyatsiya sudlov hay'ati bu shaxslarga nisbatan yengil jazo berilganligini, tergovlar davomida qizlarga nisbatan haqiqatan ham zo'ravonlik sodir etilganligini ko'rib 21 iyul kuni demak qo'shimcha ayblovlar e'lon qildi va tergov uchun ishni Xorazm viloyati prokuraturasiga yubordi. Demak, mana shu muddat ham hozir to'ldi. O'sha yangilangan, to'ldirilgan ayblovlar bilan demak jinoyat ishi hozir o'sha jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudiga qaytib keladi va nisbatan o'sha umid qilamiz, masalan, biz o'zimiz ham talab qilganmiz. O'sha pedofiliya jinoyatiga ayblangan shaxslarga nisbatan og'irroq jazolar qo'llaniladi. Chunki o'z vaqtida bu ish juda jamoatchilik jumbushga keltirgan. Haqiqatan sudan buni e'tirof etdi. İşte bolalar ombudsmani mesela qatnashdi, advokatlarimiz ishtirok etishdi va natijada kichik bo'lsa ham bir g'alabaga kelindi. Ya'ni o'sha belgilangan yengil jazo choralari demak og'irlashtirilishi mumkin. Va hozirda mana shu jarayonlar kutilyapti. Sud ishlari yopib ko'rilyapti, shuning uchun jamoatchilik nima deydi, vakillarga uyga kirish imkoniyati yo'q, lekin shunga qaramasdan o'sha himoya tomon bilan jabrlanuvchilar o'zlarini tomonidan hozirda biz informatsiya axborotlarini olib turibmiz. O'sha jabrlangan qizlarga nisbatan demak himoya orderlari rasmiylashtirilgan, ular hozir alohida muhofazada, demak tergov harakatlari hozir o'sha ikki amaldorga nisbatan yakunlanib, ish shahar sudiga qaytib keladigan bo'lsa, bu ishlar haqida albatta jamoatchilik xabardor qilamiz. Tarmoq faollari Oliy sud va Bosh prokuraturaning bayonotlaridan so'ng amaldorlarning munosib jazo olishiga umid uyg'ongani haqida yozdi. Ammo ozodlikka ma'lum bo'lishicha, sobiq mulozimlarga qo'yilgan ayblov va jinoiy qilmishini qayta malakalash haqida so'z bormayapti. Dunyo davlatlarida pedofiliyaga qarshi turlicha jazolar belgilangan. Qozog'istonda 2016 yilda imzolangan bolalar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunga ko'ra pedofillarga nisbatan kimyoviy kastratsiya qo'llashga ruxsat berildi. Bu jinoyatni sodir etganlar uchun esa Qozog'istonda umrbod qamoq belgilangan. Qirg'izistonda esa bu yildan pedofillarni jarrohlik yo'li bilan kastratsiya qilishga ruxsat berildi. Rossiyada ham pedofillar umrbod qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Bolalarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik sodir etganlar
pedofillarga majburiy kastratsiya joriy etiladi. AQShda esa pedofillarga kimyoviy va majburiy kastratsiya qo'llaniladi. Voyaga yetmaganlarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik uchun qamoq jazosini o'tab chiqqan shaxslar suratlari va ma'lumotlari internetdagi milliy ma'lumotlar bazasida ochiq e'lon qilinadi. Ularning bolalar bilan ishlaydigan tashkilotlar, hududlar yaqiniga borishi taqiqlanadi. Shuningdek, Xitoy, Yaqin Sharq, Afrika, Lotin Amerikasi, Eron, Janubiy Koreya va Saudiya Arabistonida bolalarni zo'rlaganligi uchun o'lim jazolari bor. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, dunyo bo'ylab 15 va 49 yoshlar orasidagi xotin-qizlarning 25% dan ko'prog'i hayoti davomida jismoniy yoki jinsiy zo'ravonlikka duch kelgan. Bunday zo'ravonliklarning 33% Janubiy Sharqiy Osiyo hududiga to'g'ri keladi. Bolalarning jinsiy zo'ravonlikka yuz tutishi epidemiya darajasida Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra har 3 qizdan bir nafari yoki 7 o'g'il boladan bir nafari 18 yoshgacha bo'lgan davrda jinsiy zo'ravonlikka uchraydi. Jinsiy zo'ravonlikka uchragan har 10 boladan faqat bir nafari bu haqda hech kimga aytmaydi. Bolalar tajovuzkorligi statistikasi yana shuni ko'rsatadiki, jinsiy zo'ravonlikka uchragan bolalarning deyarli 3dan 1 qismi o'z oila a'zolarining qurboni bo'ladi. 6 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun zo'ravonlik qiluvchilarning 50% oila a'zolaridir. 12 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan qurbonlar uchun bu foiz 23% ga tushadi. Statistikalar shuningdek ba'zi da'volarga qaramay, homoseksuallik va pedofiliya o'rtasida aniq bog'liqlik yo'qligini ko'rsatadi. Ekspertlarga ko'ra, buni to'xtatish usullaridan biri bu haqda gapirishdir. Bolalar aytish to'g'ri ekanligini bilganlarda, ular zo'ravonlikni tezroq to'xtatishlari mumkin bo'ladi. Oldin olish har doim eng yaxshi yechimdir va shuning uchun kattalar bolalarga jinsiy zo'ravonlik bilan bog'liq holatlar, faktlar haqida ko'proq ma'lumot berish uchun tashabbus ko'rsatishlari kerak, deyishadi ekspertlar.